Yangi yilning sirli tarixi. VII-asrda Angliyaning protestant cherkovi Rojdestvo bayramini nishonlaganlarni qattiq jazolashni boshlaganidan so'ng, odamlar yangi yil kechasini bayram qilishga o'tdilar. Qadimgi mushrik odatlariga ko'ra, Angliyaning shimolidagi Shotlandiyada yangi yil kechasi Hogmanay nomi bilan mashhur edi. Biroq avvallari qadimgi rimliklarda yangi yil birinchi martdan kirib kelardi. Shu kun yilning birinchi sanasi hisoblanardi, 1-yanvar emas. Ammo yangi yilni nishonlovchilar 1-yanvarga o'tar kechasi nimanidir intiqlik bilan kutishadi. Vaholanki, rimliklar yilning boshini 1 martdan deb hisoblashardi. Agar 7 so'zini lotincha talaffuziga qaraydigan bo'lsak, septum deb jaranglashiga guvoh bo'lamiz. Shunga ko'ra, sentyabr, september 7-oy bo'lgan. Oktyabr, noyabr, dekabr esa mos ravishda 8-chi, 9-chi va 10-oy bo'lgan. Ular yilning oxirgi oylari bo'lmagan. Ular 8-chi, 9-chi va 10-oy bo'lgan. Shunda quyidagi holat yuz berdi. Qachonki ular yangi yilni yanvarga surishganida, ular bu ishni qadimiy iloh sharafiga bajarishgan. Bu soxta ilohni Janus, ya'ni 200li iloh deb atashardi. 200liligini ma'nosi shunday ediki, u sizga bir yuzini ko'rsatib, orqasida esa boshqa yuzini yashiradi. Ya'ni ayyor 200lamachi. Aynan mana shu holat bu kabi bayramlarda sodir bo'ladi. Bugun biz 31 dekabrdan 1-yanvarga o'tar kechasi odamlar ichib olib, turli xil noma'qul ishlar bilan shug'ullanishayotganiga guvoh bo'lib turibmiz. Shu orqali tavhidlarga futur yetmoqda. Chunki bu mushriklar urf-odatidan kelgan bayramdir. Masalan, qadimda shimoliy qutbda yashovchilar qattiq sovuq bo'lishiga qaramasdan yashab qolish qobiliyatiga ega bo'lgan daraxt haqida xabar topishadi. Bu daraxt doimo yashnab turadigan arsha edi. Shu sababdan ular bu arsha daraxtini ichida hayot kuchi bor deb e'tiqod qilishar, uylariga olib kelib qo'yishardi. Ustiga chiroq ilib, turli xil bezaklar bilan bezatib qo'yishardi. Shu tarzda bu hayot kuchini beruvchi arsha qahraton qishning izg'irinidan asraydi deya umid qilib, uni tumor sifatida uylari eshigiga ham ilib qo'yishardi. Bundan tashqari yana Qorbobo, Santa Claus, Avliyo Nikolay nomli sirli personaj ham bor. Uning kelib chiqishi qadimgi Skandinaviyaga borib taqaladi. Qadimgi skandinaviyaliklar Nikol nomli paxmoq, oq soqolli jinga e'tiqod qilishardi. Uni shimoliy qutb jini deb atashgan. Nikolni yana shimoliy qutbning yovuz ruhi deb ham ishonishardi. Shuning uchun ham Germaniya va boshqa shimoliy qismda yashovchilar o'z bolalariga ko'chaga chiqma, bo'lmasa seni yovuz ruh Nikol o'z qopiga solib, olib ketib qoladi deya ogohlantirishardi. Germaniyaliklar uni Pelsnikel deb atashgan. Uning ma'nosi mo'ynali jin bo'lib, uni qizil mo'ynali palto kiygan kishi sifatida tasvirlashgan. Uning qarorgohi esa shimoliy qutbda joylashgan deb ishonishardi. Demak, bugungi kundagi yangi yil, Qorbobo, arsha yasatishlarining tarixi tavhid aqidasiga zid bo'lgan qadimgi mushrik e'tiqodlariga borib taqalar ekan. Shu sababdan bu kabi narsalardan uzoqroq bo'lish juda muhim. Musulmon uchun yangi yil nimani anglatadi? Haqiqat shuki, hech narsani anglatmaydi. Islomda yangi yil hech qanday ahamiyatga ega emas. Sevimli payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam bizlarga qaysi kunlarni bayram qilishimizni o'rgatganlar. Bular Eidul Fitr, ya'ni Ramazon hayiti va Eidul Adha, ya'ni Qurbon hayitidir. Shuningdek, bizlarda har juma ham bayram hisoblanadi. Mu'minlar u kunda xutba tinglashadi. Xo'sh, birodarlar, opa-singillar, yangi yil kechasi nima qilamiz? Bu kechada hech qanday bayram qilish yo'q. Bu kechada bayram qilinadigan joylarga bormang. Alloh subhanahu va taoloning g'azabini keltiradigan o'tirishlardan uzoqlashing. Spirtli ichimliklar ichishdan, erkak ayol aralashgan joylardan tiyiling. Assalomu alaykum va rahmatulloh.